Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, bizlar kuzatib borayotganlar. Bugungi obzorimizda reklama uy-joy egalarining telefon raqamini yozib qo'yamiz. Bu joyga qiziqadiganlar to'g'ridan-to'g'ri uy egalariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Joylashgan manzili Iminsinodagi Taxta bozori orqa tarafidagi yangi mahalla. Shunaqa keng ko'chada joylashgan, kommunikatsiyalardan muammo yo'q. Yon atrofda katta-katta chiroyli imoratlar tushgan. Hovliga kirish uchun alohida darvoza va alohida eshik o'rnatilgan. 9 sotuq yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy binoni umumiy kvadraturasi 600 kvadratni tashkil qiladi. 3 ta qavatdan iborat bo'lgan bino ko'tarilgan. Oldi hovli va orqa hovlidan iborat. Bu joyda eshik orqali hovliga kirdik. Oldi hovlini ko'rinishi. Darvoza orqali hovliga kirganimizda ikkita katta mashina sig'irganlik joy ajratilgan navesi tegidi. Faqatgina fasad qismi bitmagan, ichkarilari 100% bitgan holatda. Demak, eshik orqali kirganimizda paradniy vxod bo'lyapti. Qo'shni devordan bu joyda taxminan 4,5 metr, 5 metr joy tashalgan. Uyga kirish uchun yana alohida eshigi bor va shu joydan orqa hovliga o'tyapmiz. Bitta yon tarafi bu ko'rinish bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi qo'shni tarafdan 3 metr tashab imorat ko'tarilgan. Bu joyda navesda tegida tapchan o'rnatib, dam olish uchun sharoitlari yaratilgan. Orqa hovli tarafdan fasad ko'rinish. Bu joyda kattagina joy bog' uchun ajratilgan va mevali daraxtlar ekilgan. Hovli qismi uchun hojatxonasi bor, sanuzel ya'ni, va uni oldida sauna uchun joylari ajratib qo'yilgan. Endi uy ichiga kiramiz, xonalarni joylash tartibi va remontlari bilan tanishib chiqamiz. Foto orqali imoratning ichiga kiramiz. Bu uy qurilish jarayonida sifatli qurilish mollaridan foydalanib, yaxshilab sifatli qilib qurishgan. Demak, video davomida o'zingizlar bu narsani guvohi bo'lishingiz mumkin. Demak, paradniy vxod orqali uy ichiga kirdik. Chap tarafimizda oshxona bo'lyapti, o'ng tarafimizda bitta yotoqxona. Har bitta yotoqxonaning ichida alohida o'zini yuvinish xonalari joylashgan. Chap tarafdagi oshxonaga kiryapmiz. Birinchi xona oshxona uchun mo'ljallangan. Bu joyda milliy qilingan mana shunaqa holatda supa, ya'ni o'zimizning o'zbekcha qilib bemalol ko'rpachalarni yozib o'tiradigan joy. Kuxnyaning ko'rinishi. Chiroyli kuxonli garnitur yasatilgan, o'rtada astrovogi bor va texnikalar bilan jihozlangan. Bu ko'rsatayotgan eshigimiz orqali hozir videoni boshida ko'rsatgan joyimizni yon tarafdan o'tayotganimizda, imorat yon tarafidan o'tayotganimizda, o'ng tarafdagi katta eshik orqali kirish. Bu joyga yana to'xtalib o'tamiz. Demak, imorat ishiga kirganimizda, o'ng tarafimizda 6 ga 5 razmerda yotoqxona joylashgan. Bu yotoqxonaning ichida alohida garderob uchun ajratilgan joyi va alohida o'zini sanuzeli mavjud. Hozirgi aytayotgan eshigimiz mana yon tarafdan kirsa bo'ladigan eshik. Imoratga demak ikkita eshik orqali kirsa bo'lyapti. Bu joyda yana bitta yotoqxona joylashgan va uni oldida birinchi qavat uchun umumiy sanuzel. Yotoqxonaning ichiga kiryapmiz. Yotoqxonalar hammasi katta-katta bo'lib tushgan. Taxminan razmerlari 6 ga 5 razmerda. Yotoqxonalarning razmerlari asosan bir xil. Demak, garderob uchun ajratilgan joyi, ikki taraflama shkaf qilingan va bu joyda sanuzel joylashgan. Birinchi qavatda ikkita yotoqxona va ikkita zal bo'lyapti. Demak, ikkita yotoqxonani ko'rdik. Endi zalga kiramiz. Tushunarli bo'lish uchun yana bir marta tushuntiraman. Paradniy vxod orqali kirganimizda o'ng tarafimizda yotoqxona bo'lyapti. Ro'parasida oshxona. Bu joyda koridor bo'ylab o'tganimizda koridorning oxirida hol joylashgan. O'ng tarafimizda kattagina zal. Zal razmeri uzunasiga 8 metr va eniga 6 metrni tashkil qiladi. Patologlarning balandligi 3 metr 60 santimetr.
yaxshi sifatli nastenniy invertor konditsioner o'rnatilgan. Bu birinchi katta zalni ko'rinishi bo'ldi. Buni ro'parasida yana bitta kichikroq zal bor. Bu xonani o'zingizga moslashtirib olsanglar bo'ladi. Kimgadir ikkita zal kerak, kimgadir kerak emas. Bu zallar razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 5 metr. Agar ikkita zal kerak bo'lmasa, bu xonani yotoqxona sifatida foydalanishingiz ham mumkin. Demak, birinchi qavatda ikkita yotoqxona, ikkita zal, sanuzel va oshxona bo'ldi. Endi imoratda ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Imoratda ikkinchi qavatida ikkita yotoqxona joylashgan. Ikkita yotoqxona bolalar uchun mo'ljallangan. Va ko'rsatayotgan joyimizda ikkinchi qavat uchun umumiy sanuzel joylashgan. Ikkinchi qavatga ko'tarilganda chap tarafdagi xonadon egalari qizlar uchun ajratishgan dars qiladigan joylari. Balkonga chiqsa bo'ladigan joyi bor. Ikkita bir kishilik kravat o'rnatilgan. Bu joyda shkaf va yana bitta yaxshi tarafi bu joyda mana kladovka sifatida foydalanish uchun ham joylari mo'ljallangan. Bu xonani ro'parasida yana bitta yotoqxona joylashgan. Xonadon egalari o'g'il bolalar uchun mo'ljallashgan bu xonani. Va bu xonadan ham balkon qismiga chiqiladi. Hozir ko'rsatganimizdek bu joyda ham kladovkasi bor. Mana ko'rsatayotgan joyimizda. Ikkinchi qavat uchun umumiy sanuzelga kiramiz. Va bu eshik orqali cherdak qismiga chiqsa bo'ladi. Demak, ikkinchi qavatda ikkita yotoqxona va bitta sanuzel bo'ldi. Eslatib o'taman, birinchi qavatda ikkita yotoqxona, ikkita zal bo'ldi. Ikkinchi qavatda ikkita yotoqxona, bitta sanuzel. Demak, imoratda podol qismiga tushib kelamiz. Imoratda tegib butunlay podol qilingan. Bir nechta xonalarga bo'lingan. Bu joyda podol qismiga tushganimizda o'ng tarafimizda холодная komnata, ya'ni konservatsiyalarni saqlash uchun xona. Chap tarafdagi birinchi xonaga kiryapmiz. Davashli kinoteatr uchun mo'ljallangan, proyektor simlari ham o'tkazilgan bu joyga. Podolning bir chekkasida trenajyorniy uchun joy ajratilgan. Massajli kreslo bu joyda, trenajyorlar va yana bitta chekkasida tennisli stol. Prachka uchun yana bitta kattaroq xona ajratilgan. Mana shunaqa ko'rinishi turibdi. Va bu joyda kotelni joylashgan. Ikkita duxkontrolli kotel, suv uchun boiler, alohida stabilizator, avtomatikalari alohida yig'ilgan, suv uchun nasos va bu joyda yana UPS mabodo chiroq o'chadigan bo'lsa, sizlarning uylarda doimiy ravishda chiroq bo'ladi. Mana shu nakapitel chiroqni elektr yetkazib beradi butun uy bo'ylab. Bu podvalda ko'rinishi bo'ldi. To'g'rimizda reklama asosida bo'ldi. Uy joy egalarining telefon raqamini yozib qo'yamiz. Joylashgan manzili Ibn Sino Taxta bozorining orqa tarafidagi yangi mahalla 9 sotuq yer uchastkasiga ega bo'lgan uy joy. Binoning umumiy kvadraturasi 600 kvadrat, xonalarning soni 6 ta bo'ldi. 3 ta qavatdan iborat bo'lgan bino ko'tarilgan. Bu joyga qiziqadiganlar ko'rsatilgan telefon raqamiga bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin.